Так, voy bola, mana bu bagni qaranglar, ё-моё. O'yinga kiruvdim, mana bunaqa bag bo'lyapti. Перезапуск qilsam, "У вас нет контрольной точки" deydi. Вообще buni tushunmay qoldim o'zim ham va qaranglar hozir. O'zi u ana bo'ldi. Так. Va bolalar, qaranglar, hozir eventni уже o'tib bo'ldim. Mana bolalar, qaranglar, mana лента наград, 5 ta награда ni olib bo'ldim. XP, pul, 15 ta black coin, кейс жара, пыль, o'shalarni olib bo'ldim. Endi bolalar, вообще bu нереально bo'ldi-da va mana buni ham olsak, keysni bo'ldi, bizlarga yetadi shu. Так, mana qaranglar bolalar, slash time 32 minut va сегодня в игре 2:34. Shu bilan полный men 3 soatu nechidir minut o'ynaganman va mana bu награда larni olamiz. Но endi bizlarga kerakli narsalar bular. Но уровень ni качать qilib tezroq воду da ishlashimiz kerak. Да, кейс пекло hali olmaymiz bularni. Ozgina mana telefon qotishini qaranglar, mana zaryadkada o'ynab o'tiribman 5%. Telefon qizib ketgan. Hozir очистка berdim, состояние улучшилось deydi, hech nima bo'lmaydi bolalar. Так, va mana bola, чё-то не то. Так, короче, hozir qaranglar. Voy, ne кубок шторма kirdim. Voy. Bolalar, uzr so'rayman, uyqu kelib yotibdi. Кейс пекло va жара. Bularni olamiz va так ko'ramiz, endi bir нормальный bir narsa chiqsa menga yaxshi, to'g'rimi? Ha. Так. Uy, mana shu chiqsa bo'ldi, menga pul kerak особиga. Так, McLaren Senna, Tropics, Летная Милаха, Infinity, так, Akvarium. Ну, yaxshi bola, награда lar zo'r. Men uchun zo'r bular. O, Azamat Весельчак, bola, Azamatlar bo'lsa like bosib qo'yinglar. Так, Black Coin tushsa yaxshi, BP ni sotib olaman. Так, ko'ramiz. Endi buni ochib ko'rish kerak. Главный si yashil tushmasa bo'ldi. Ko'k tushsa ham mayli, что pul olish uchun. Yo'q, voy, неоновые очки. Ну mayli bola, afsuslanmaymiz. Biz yig'averamiz. Так, va J90 Tropics 15 mingta. Bu yerda mana bu skin yaxshi, aksessuarlar ham yaxshi. Но endi подряд yashil narsa tushishi kerak emas-u. Ya mayli, endi men бесплатно jebman. Ana youtuberlarchi, youtuberlar вообще bu 200 ming, 300 minglab donat qilaverar ekanda. Так, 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 так. Va mana bola, biza Faman обзор iga o'tamiz. Endi xudo xohlasa Famani ham ochib oldik. Bolalar, biza hozircha kvartirada yashab turamiz. Mana bunaqa 10 millionlik прокачка li uy. Hozir chatda o'chirib qo'yamiz. Mana qaranglar, bolalar. Прокачка вообще zo'rda. Hozir kabinet guay. Так, va mana qaranglar, o'zimizga bo'ladigan uy. Famani сбор i o'shanaqa. Va mana hozir расшировка qildik ekranni, чтобы yaxshi ko'rinish uchun. Mana qaranglar bolalar, qanday zo'r ketgan qator. Bu вообще zo'r, o'zimga ham yoqyapti. Mana qaranglar, уже mana bu yerda jacuzzi bor. Yo, mana shakalga есть deydi. Так, qaranglar, bu yerda cho'milsa ham bo'ladi, любой narsa qilsa ham bo'ladi. Так, anime 58 qilib ko'ramiz. Anime 58 и ne anime 58 yo'q? Чё tushunmadim, lekin anime 58 olib tashlabdi. Yo'q, mana. Так, bu anim 49 zo'r ekan lekin, ey. Yaxshi, qani yana bir marta. Uch, uch. Bola, 3 marta esladim, uzr so'rayman. Так. Va meni xonam bu yerda сбор o'tkazamiz, семейный сбор kapitlarga. Va bola, Faman avtoparki GT, X6, X7. Bular bola 3-rangniki, mana bular 2-rang. 3 ta Cadillac Escalade eski versiyasidan, Amerikan versiya, Li 9, Zeekr 001 hozirgi eng zo'r электричка lardan biri va Touareg и Porsche Cayenne. Brabus o'zimizni famamiz.